Sizda qin devorlar tushishi bor, peshob xalta tushishi bor, qin kengligi bor, peshob tutolmayapsiz. Lekin ammo sizga operatsiya mumkin emas. Unda sizga mana shunaqa doktor Arabin, германский пессарий yordam berishi mumkin. Opajonimiz Qoraqalpog'istondan kelganlar. Пессарий 3 oy oldin qo'yuvdik, mana hozir отзыв larni eshitasiz. Мен Қарақалпақстанның Нүкіс қаласынан келдім. Бұдан 3 ай алдын бұрын Гүлбахар Қабылованың инстаграмнан көріп келіп едім. Келіп пессарий қойдырып кеттім. Қазір 3 айдан кейін көріктен өтуге келдім. Жүдә жақсы, еш жерім ауырмайды. Бұрынғы қадімдей, баяғы қадімдей болып жүріппен. Рахмет Гүлбахар Қабыловаға. Кәсібінен камал тапсын. Rahmat, aytganingiz kelsin. Oliy toifali akusher ginekolog, reproduktorolog, xirurg Qobulova Gulbahor Pirimqulovna. Har qanday ginekologik muammo bo'yicha bemalol murojaat qilishingiz mumkin.